Assalomu alaykum aziz o'quvchilar. Sizlar bilan Karvin online to'garagiz mashg'ulotlarini boshlaymiz. Mashg'ulot mavzuimiz pomidordan lola gulini tayyorlash haqida bo'lib o'tadi. Pomidordan lola gulini tayyorlash uchun kerak bo'ladigan mahsulotlarimiz pomidor, bodring, ko'k piyoz hamda nachinkasi uchun mayonez, sir, pishgan tuxum hamda yong'oq mag'izi kerak bo'ladi. Demak, darsimizni boshladik. Birinchi bosqichda pomidorimizni uchinidan lola shaklini chiqarib olamiz. O'zbekistonda karvin san'ati an'analari qadimdan mavjud bo'lmasa-da, karvin san'at ijodkorlarining yillar mobaynida yaratgan noyob karvin san'ati buyumlari so'zsiz madaniyatimizning oltin bezagi hisoblanadi. Bu karvin san'ati asari har xil bezaklar, naqshlar natijasi vujudga kelib, hozirgi kunda an'anaga aylanib ulgurgan. Karvin inglizcha kesmoq, to'rg'amoq ma'nosini bildiradi. Ya'ni kesiladigan naqsh bezak ma'nosini anglatadi. Sabzavot va mevalarni kesish san'ati bir necha yuz yil oldin Janubiy Sharqiy Osiyoda uy stolini bezash zarurati sifatida vujudga kelgan. Tarixiy Yevropa aholisi esa taomlarni bezashga ehtiyoj sezmagan. Bu yerda hatto qirollarning taom stolida birinchi o'rinda mahsulotlarning to'la to'kisligi va taomning mazaliligi muhim sanalgan. Keyingi yillarda Sharqiy Osiyoning har bir mamlakatida karvin o'zining asosiy chizgilarini topib, bir-birlardan farq qiladigan jihatlarni yaratib berildi. Tayyorlab oldik. Endi bodringlarimizni parra shaklida kesib olamiz. Karvin san'atini o'ziga xos chiqishida ranglar uyg'unligiga e'tibor berish eng muhim sanaladi. Masalan, bodring tanlagach, navbatdagi mahsulot bu bilan uyg'un keluvchi qizil rangli pomidor hisoblanadi. Karvin uchun eng o'ziga xos bu sabzavot bu bulg'or qalampiri. Uning boy ranglaridan san'at asari darajasidagi ko'rkam ko'rinishni yaratish mumkin. Lola gulimizning asosiy masalligi pomidor hisoblanadi. Pomidor ilk bor Amerikada kelib chiqqan. Lola gulimizni ichiga solinadigan nachinkamizni tayyorlaymiz. Buning uchun yong'og'imizni mayda shaklda pichoqda kesib olamiz. Tuxum bilan pishlog'imizni ham mayda shaklda to'g'rab olamiz. Pomidor pishirilmasdan ham turli taomlar, qaylalar yoki ichimlik sifatida iste'mol qilish mumkin bo'lgan. Pomidor avvalgi zaharli o'simlik hisoblanib, bog'bonlar tomonidan faqat dekorativ o'simlik sifatida yetishtirilgan. 18-asr o'rtalarida esa Rossiyada ham keng tarqala boshlangan. O'rta Osiyoga, shu jumladan O'zbekistonga ham pomidor Rossiya orqali kirib kelgan.
Mana yong'og'imiz, tuxumimiz hamda pishloqimizni mayda shaklda kesib oldik. Endi bunga mayonezimizni solib, aralashtiramiz. Tayyor bo'lgan nachinkamizni lolagullarimiz ichini to'ldirib chiqamiz. Pomidorning shifobaxshligi unda purin moddasini mavjudligi va u kam kaloriyaga egaligidadir. Ortiqcha vaznli kishilarga buyrak kasalligi bilan og'riganlarga ham badanda ortiqcha tuz yig'ilgan kishilarga pomidor tanovul qilish tavsiya etiladi. Pomidor iste'mol qilishda qand kasalligi bilan og'rigan, modda almashinuvida muammosi bor kishilarga ham foydali. Bir piyola tomat sharbati ichilsa, ovqat hazm qilishdagi muammolar yo'qoladi. Endi tayyor bo'lgan mahsulotlarimizni likopchamizga chiroyli qilib terib olamiz. Aziz o'quvchilar, pomidordan tayyorlagan lola gulimiz ham tayyor bo'ldi. Sizlar ham o'zingiz uyda mustaqil tayyorlab ko'rishingizni maslahat beraman. Onlayn mashg'ulotlarimizni kuzatib boring. Yozning issiq kunlarida uyda qoling va o'zingizni ehtiyot qiling. Xayr, omon bo'ling.